Ha, bugun realda yurgansanlar ya. Mana uni karillashini qara, qo'y yog'ini. El Clasico'ni senikida ko'ramizmi? Meni kampirim serial ko'ryapti. Ha, meni televizorim ham vijir-vijir qiladi-da. Bo'pti, yur, ashinikida ko'ramiz. Ya, assalomu alaykum. Otam aytdi, o'pib keyin kirarkansizlar. A, sizlarkida ko'rsak unaqa условия lar qo'yib yubormanglar. Makkan jo'ra, siznikida El Clasico ko'raylik deb keldik-da. Kelinglar. Sen mana buni ushlab tur. Ko'tar teparoq. O qara, tep. O qara do. Gol! Ha, uzr. Siznikida ko'ryapmiz, a? Tep, tep, tep. Gol! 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 Ha, jo'ra, 1-1 bo'ldi. Televizor yo'q ekan deb xorlab tashlash kerak emas u. Va qarasda ushanini. Ne? Yo'q, jim o'tiribmiz mana. Tomosha qilib. Tur yo'qol ikkali. Gol! Sovda o'tirmalari. Kirlari. To'g'irlab qo'ying. Nima qo'ysanlar? Ammo kapelnisezga Flavisni ulab qo'ydi. 7 yoshdan 70 yoshgacha ichyapti. Trenddagi suvda. Kam qonsizlarda shuncha anorligini ulab qo'ydim. Yaxshiroq o'ynaysizlar, qon ko'paytiradi. Mambo.